Men Azimjon Murodjon, mana shu Uchqo'rg'on tumani, mana shu Botirjon Boburjon fermer xo'jaligiga ish yurituvchi bo'lib kelganman. 2023-yil Avstraliyadan 62 ta bosh sement tarmoq olib keldik. Sut va go'sht yo'nalishida. Shulardan Xudo xohlasa mana 16 ta buzoq olindi. Eng kamida mana hozir 23-28 litr sut beryapti. Hozir ishchilarimiz 6 ish bilan ta'minlangan. Bundan tashqari yana sog'uvchi shular bilan bir 15 nafar ish ta'minlangan. Hozir biz Uchqo'rg'on tumanidagi Botirjon Boburbek fermer xo'jaligi hududida turibmiz. Ushbu xo'jalikda 16 ta yangi ish o'rni yaratilgan. Tumanimizda jami 40 ta chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari mavjud bo'lib, shundan 12 tasi go'sht yo'nalishiga ixtisoslashgan. Qolgan 28 tasi sut va go'sht yo'nalishiga ixtisoslashgan. 2022 yilda 204 tonna go'sht ishlab chiqarilgan, 26431 tonna sut ishlab chiqarilgan tumanda fermer xo'jaliklari tomonidan. 23-yil rejamiz 210 tonna go'sht ishlab chiqarish, sut ishlab chiqarishni 2800 tonnaga yetkazish maqsadimiz.